Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Ассаламу алейкум, Өзбекстан. Еду, еду. Давай, давай. Qo'lni tushirma. Yaxshi. Qo'lni tushirma, qo'lni tushirma. Ko'taring, поднимите руку. Всё, вот так, да. Всё. Всё. Qo'lni tushirma, tushirma hozir. Orqa qo'lni. Ha. Bitta mana shu удар bor, qo'l, mana shu удар yo'q. Chap qo'l tushirma, chap qo'l umuman tushirma. Боковой keladi. Chap qo'l tushirma, chap qo'l tushirma, боковой uradi. Uni qanday qiladi? Qo'limdan boshla. Chap qo'lni tushirma, o'ng qo'l o'zimdan, o'ng qo'l o'zimdan. Chap qo'l tushirma. Chap qo'l tushirma. Ko'taray, всё, всё, не надо, всё. Чуть-чуть отдохни. Qo'lni ko'taray, qo'lni ko'taray. O'rab ko'taray, chap qo'l. Yo'q, yo'q, aynish kerak emas, shu удар kerak emas. Shu удар kerak emas, боковой uradi. Qo'lni ko'taring. Yo'q, ko'taring, ko'taring. Oy! Qo'lni ko'taring. Всё. Qo'lni ko'taring, qo'lni. Yaxshi. Qo'lni ko'taring. Стоп, время. Стоп, время. Время? Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Ассаламу алейкум, Өзбекстан. Ассаламу алейкум. Биз акыркы видеодон кийин бизге өзбекстандык туугандар көп хейт жазып кетишти. Мен өзүмдүн сферамда ММАда жүргөн үчүн ММА сферасындагы балдарга кайрылгам да. Ошол жактан бүт баары вызов кылып мага миңдей видео жиберишти. Ошонун арасынан мына братан эркек экен, красавчик. Жалгыз братан атайын Кыргызстандан билет алып берди, бияка кел, братский спарринг кылалы деп братан менен сүйлөштүк, жакшы братан экен. Bizada hozir tashqariga chiqib video qilayotganimiz sababi ringda politsiya chaqiraman deb baqir chaqir qildi. Tailand o'zini qonun qoidalari bor. Shuning uchun bu yoqda video qilyapmiz. Bu qanaqa ko'cha urushi emas, bu спортивный da. Спарринг. Va sparing qildik ukamiz bilan. Sababi o'sha kungi videosidan keyin butun o'zbeklar qirg'izlarga nisbatan noto'g'ri tushunib bir-birini so'kish boshladi. Avvalambor videoni qaytadan ko'rsanglar, bu ukamiz aytgan man MMAchiman, MMA bo'yicha degan, lekin videoni boshida o'zbeklarning ichidan дух i yetgani degan joyi bor, to'g'ri, lekin bu ukamiz bizga tushuntirdi, butun o'zbek xalqiga emas, bu yerda sportchilar haqida gap ketdi dedi. Keyin men aytdim, shunda ham telefonda keling, чисто дух degan joyingizga kuchim yetmasligi mumkin, texnikam yetmasligi mumkin. Man MMAchi emasman. Bitta boks tushib ko'ramiz ham, bir og'iz gapimga bo'ldi aka, bilet jo'natasiz, hamma ishimni tashlab boraman, подготовка daman dedi. 1,5 oydan keyin janglar bor ekan. Janglarda omad tilaymiz. Mana bitta sparing qildik. Ichimizdagini chiqarib oldik. Men o'zim mush urib, mush yeb tushunib oldim. Bu ukamizda biz o'zbeklarga bo'lgan nisbatdan nafrat yoki bir negativ yo'q. Shuning uchun hurmatli do'stlar, esingizda bo'lsin, ikkita millatni urushni qilib qo'yish oson, lekin ikkita millatni aka-uka qilib qo'yish juda qiyin. Qirg'izistonda o'zbek aka-ukalarimiz yashaydi. Hammasi har xil tirikchilik qiladi. O'zbekistonda esa qirg'iz aka-ukalarimiz yashaydi. Ikkita uchta sportchini bir-biriga aytilgan gapi deb ikkita millat urushib qolish bu juda qiyin narsa. Avvalambor hammamiz Alloh yaratgan, hammamiz musulmonmiz. Спортивный интерес shunaqa bo'ladi. Jangdan keyin ham, sparingdan keyin ham ikkita erkak besh tashlaydi, chunki ikkita erkak ikkita mamlakatda o'g'loni. Hech kim bir-biridan qo'rqmaydi, hech kim bir-biriga paxta qo'ymaydi. Mani 4 million, 5 million odamim bor deb men лишний gapirganim yo'q. Bu ukam man боец man deb лишний gapirganim. Keling aka, 9 yetgan bo'lsa dedi, men ham chiqdim. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Shuning uchun qirg'izlar, o'zbeklar biz bitta xalqmiz.